Rossiya Ukraina sharqiga yangi raketa zarbalarini berdi. Donetsk viloyatining Uglidar shahri Rossiya va Ukraina o'rtasidagi shiddatli jang markaziga aylandi. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi Rossiya 3 dron hujumi uyushtirib, 4 marta raketa zarbasi berganini bildirdi. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi e'lon qilgan so'nggi bayonotida dushman katta yo'qotishlarga uchrasa-da, Liman va Baxmut yo'nalishlarida hujum harakatlarini davom ettirmoqda deya xabar berdi. Payshanba kuni Rossiya mudofa vazirligi Baxmut shimolidagi Blagodatnik qishlog'i rus qo'shinlari nazoratiga o'tganini da'vo qildi. На Донецком направлении в результате успешных наступлений. Bu yerda so'nggi hafta ichida shiddatli janglar bormoqda. Wagner xususiy harbiy shirkati shanba kuniyoq o'z qo'shinlari bu Blagodatni aholi punkti ustidan nazoratni qo'lga oldik deb e'lon qilgan edi. Ammo Kiyev buni rad qilgan. Ozodlik urush sharoitida tomonlar berayotgan bu ma'lumotlarni tezkor ravishda mustaqil manbalardan tekshirish imkoniga ega bo'lmayotir. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg bugun Yaponiyaga bordi. Stoltenberg Yaponiya bosh vaziri Fumio Kisidi bilan uchrashuv chog'ida Ukrainadagi urush manzarasida NATO Yaponiya bilan hamkorlikni mustahkamlashda davom etishini bildirdi. Stoltenberg Saitama prefekturasidagi Iruma aviabazasiga borib, u yerda Yaponiya havo hujumidan mudofaa qo'shinlarining moddiy texnik bazasi bilan tanishdi. Stoltenberg Ukrainada urush davom etar ekan AQShning Osiyodagi ittifoqchilari bilan aloqalarini mustahkamlash maqsadida Osiyoga safar qildi. Ukrainadagi urush barchamiz uchun ahamiyatli. Yaponiyadan samolyotlar va logistika masalasida ko'rsatayotgan yordami uchun juda minnatdormiz, dedi Stoltenberg. Express my strong support to Men Yaponiya va NATO o'rtasidagi hamkorlikni mustahkamlashni qat'iy qo'llab-quvvatlayman. Hozir biz yashayotgan dunyo xatarlarga to'la va oldindan bashorat qilib bo'lmaydigan. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, demokratiya va erkinlikka ishonadigan davlatlar hamda xalqaro tashkilotlar o'rtasida kuchli sheriklik kerak. Yaponiya bizning uzoq yillik salohiyatli hamkorlarimizdan biri. Mening Yaponiyaga tashrifim bejiz emas. Bu NATO va Yaponiya o'rtasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlash yo'lidagi bir qadam bo'ladi. Yaponiya Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishini qoralab, Moskvaga qarshi sanksiyalar joriy qildi. Shu bilan bir qatorda Yaponiya Ukrainaga harbiy, gumanitar va moliyaviy yordam ko'rsatib kelmoqda. AQSh Ukrainaga F-16 qiruvchi uchoqlarini bermaydi, bu haqda Joe Bidenning o'zi ma'lum qildi. O'tgan hafta Ukraina mudofa vaziri AQShdan F-16 qiruvchi uchoqlarini kutayotganini aytgandi. Bayden jurnalistlar bilan uchrashuvda Polshaga tashrif buyurishini, ammo vaqti ma'lum emasligini aytdi. Uning Yevropaga safari Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirgan sanasiga to'g'ri kelib qolishi mumkinligi aytilmoqda. Ukraina armiyasi uchun 60dan ziyod Bradley jangovar mashinalari yuklangan kema AQShdan Yevropa tomon yo'l olgan. Pentagon 30 yanvardagi xabarnomasida piyodalar jangovar mashinalari ortilgan transport kemasi 25 yanvar kuni AQShning North Charleston portidan jo'nab ketganini ma'lum qildi. Bradley mashinalari Ukrainaga berilayotgan 2 milliard 85 million dollar qiymatli harbiy yordam paketiga kiritilgan edi. Ushbu harbiy yordam paketi haqida AQSh prezidenti Joe Biden yanvar oyi boshlarida e'lon qilgan. Fransiya va Avstraliya hukumatlari Ukraina qurolli kuchlari ehtiyojlari uchun hamkorlikda 155 mm kalibrli snaryadlar ishlab chiqarishga kelishdi, deya xabar bermoqda France 24 agentligi. Fransiya mudofa vaziri snaryadlarning ilk partiyasi Ukrainaga joriy yilning 1-choragidayoq yetkazib berilishini aytarkan, mazkur hamkorlikda Fransiya tarafidan qurol-aslaha va harbiy texnika ishlab chiqaruvchi Nexter shirkati ishtirok etishini bildirdi. Yandex shirkatining qidiruv xizmati harakatli so'rovlarga javoban Rossiya prezidenti Vladimir Putin suratlari chiqarib berilishini bloklab qo'ydi. Bu haqda Meduza xabar qilmoqda. Yandex qidiruv xizmati Putinning suratlari bilan birga chiqarmaydigan rus tilidagi so'z va so'z birikmalari: "Glavniy vor", "Bunkerniy det", "Plishivy", "Kogda on zdoxnet" va hokazo jumlalardir. Shuningdek, Meduza xabariga ko'ra, Yandex Ukrainaga bosqinda ishtirok etayotgan Rossiya harbiy texnikalariga tushirilgan va urush tarafdorlari ramziga aylangan Z harfini yoqimsiz tabirlardan himoyalagan.
Rossiya Ukrainaga bostirib kirganiga deyarli 1 yil bo'lyapti. Bu vaqt mobaynida Ukraina shaharlari butkul yoki qisman vayron bo'ldi. Kiyevning chekkasida joylashgan kichik Gostomel shahrida mahalliy ko'ngillilar vayron bo'lgan obyektlarni o'zlari tiklashga harakat qilmoqda. 1 yil avval bu maktabda 55 nafar bola o'qir edi. Janglardan so'ng maktab binosi tomi va devorlari butkul vayron bo'ldi. 120 yil oldin barpo etilgan binoni endilikda ukrainalik yoshlardan iborat ko'ngillilar xayriya mablag'lari evaziga ta'mirlamoqda. Petro Budzak talaba. U har oy kelib bir haftaga ko'ngillilarga ko'maklashadi. Bu yerda ham ishlab, ham yashaymiz. Dam olish kunlarisiz ishlaymiz. Har 7 kunda o'rin almashamiz. Kuniga 5 soat ish, qolgan vaqtni esa bir-birimiz bilan gaplashib yoki boshqa yumush bilan o'tkazamiz. Gostomeldagi boshlang'ich maktabni tiklashga xayriya mablag'lari bilan birga 10 ming AQSh dollari sarflandi. Bepul qurilish materiallari va ko'ngilli ishchi kuchi evaziga qurilish real tan narxidan ancha arzonga tushdi. Hozirda na hukumat va na viloyat byudjetida ta'mirlash uchun mablag' yo'q. Ushbu tajribani Kiyev viloyatining boshqa qismlarida ham yo'lga qo'yish ko'zda tutilmoqda. TV boy taxallusiga ega italiyalik ko'cha rassomi Kiyevdagi bir qancha binolarga umid va erkinlikni aks ettirgan devoriy suratlarni chizdi. Italiyalik rassom Ukrainaga keldi hamda Ukraina Street Art loyihasi doirasida mazkur devoriy suratlarni tushirdi. Mazkur san'at asarlari kayfiyatimizni biroz bo'lsa-da ko'taradi. Rasmda erkinlik deb yozilgan. Bu esa Ukraina albatta qo'lga kiritadigan haqiqatdir. Bu qo'shnilarimizni qo'llab-quvvatlayotgan, g'alabaga ishongan barcha ko'ngillilarning timsolidir. Afsuski bu kecha tinch o'tdi, chunki tuman bo'ldi. 10-20 qadamdan narini ko'rib bo'lmasdi. Rossiya mudofa vazirligi bugungi xabarnomasida o'z qo'shini Janubiy Donetsk yo'nalishida oldinga siljishda davom etayotganini bildirdi. Uglidar shahri shu hududda joylashgan, Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi esa Rossiya harbiylarining hujumlari muvaffaqiyat bilan qaytarilayotganini ta'kidlamoqda. Ayni kunlarda Uglidar Donetsk viloyatining eng olovli nuqtalaridan biridir. Professional armiya edi Rossiyska. Tobda ide veliki potuzhni. Rossiyaning professional armiyasi kelyapti. Artilleriyadan juda qattiq o'qqa tutishyapti. Tanklarni tashlashyapti. Pixini yorgan askarlar. Biz bular Wagner jangchilari emas. Armiyaning muntazam bo'linmalari deb o'ylayapmiz. Ularni to'xtatib turibmiz. Rossiya pozitsiyalari ukrainlar turgan joydan AQShning yirik kalibrli pulemyotlari o'qi yetib boradigan masofada joylashgan. Pulemyotchi Rambo'ning aytishicha, dushman xuddi darslikda yozilganidek puxta harakat qilmoqda. Ukraina harbiylari talofatlarni muhokama qilishadi. Frontning bu qismida talofat bor, ammo Rossiyaning bu hududdagi hujumlari bo'g'ilib qoldi, deyishadi ular. Ukraina agressor може собі сидіти. Dushmanga farqi yo'q, yon boshlab damini olaveradi. Biz esa bu qirg'inga tezroq barham berib, yerlarimizni qaytarib olishimiz kerak, toki hammasi Ukraina bo'lsin. Bo'lsa Ukraina. Bugunga ana shular Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rish uchun ushbu video ostidagi like tugmachasini bosishni unutmang. Xayr, omon bo'ling.